Assalomu alaykum, akalar, hammaniga. Yangi joyimiz Yangiqo'rg'on sentri, so'liq binosini yo'ni Baxtimon ketasiz, Nanay, Navken, Iskavot, Oq yo'l, shunaqa yo'lda chiqib ketadigan yo'llarda yangi do'konimiz. Bolalarimiz barcha turdagilar keldi yana. Sarmat турецкий si bor Damazlarga. Jigarma турецкий qo'ymasam bo'lmaydi deydiganlarga Turkiyanikini olib kelib qo'ydi, Xitoynikini, o'sha Charmxo, Starmax, Ratalni hammasidan olib kelib qo'ydi. Barcha turdagilari bor. 185 65 14, 185 70 14, 60 15, 65 15, 17 razmergacha bor. Ketdi shaharga tushib chiqaylik, bo'lib chiqaylik demaysiz, shu yerdan olasiz hammasini. Atamboy, siz ham shaharga tushib ketib qolmang, Komilxonni oldilariga kelsangiz, shu yerda bolalarni qilib beraman. Komilxon bilan begona qilmani. Atamboy, bolalarimiz barcha turdagilari bor. Kishi olmoqchi bo'lganlarga mana jo'natib qo'ying. O'g'ini bola olaman deb shaharga tushib, radarga tushib, полоса bosib, ГАИ to'xtatib deb yurmasizlar. Shu yerga kelsangiz, o'zimiz shaharda ozmoz nervi bo'ladi-yu, зато aldanmaydi, sifatli narsani olasiz, garantiya narsa. Nexia'ga manga qishda yurmoqchiman, zo'rdan bo'lsin desa, zo'rni qo'yadiganlari bor. O'sha дурабли deydigani keldi o'zi, Alter Largo bor, Arduzo firmasiniki, qishki orada qiynalmaydigan sifatlilar. Hop, endi akkumulyatorga o'tadigan bo'lsa, manga akkumulyator zo'ri bo'lsin, ustiga qor yog'sa ham mashinam bir oyda bir marta minaman, zo'ri kerak jigar deydiganlarga o'sha original Jazzy firmasi bor, Sezon bor. Hop, Toshkentniki bor, корейский lar bor, Varta bor, Qozog'istonniki bor, турецкий lari bor, barcha turdagilari bor. Damazdaga keladigan bo'lsa, Damazniki ham barcha turdagilari bor. Sifatli, ochig'i sifatli narsani olasiz. Ya man arzonroq bo'laysiz, manga 5-6 oy yurmasa ham bo'laveradi deydiganlarga mana premium deydigani bor, o'zimizni Toshkentda chiqib, qulay, ishonchli narsa. Bahodir Avazxonga ham aytib qo'ying, kiysinlar maniga. Yaxshi narsani qilib beraman, deb flash mojito qilavermasdan. Jaz desalar jaz, sezon desalar sezon, jaz desalar jazdan. Naki katta texnikalarga. Katta texnika 245 lik, 200 lik, 140 lik, 190 lik, 100 lik traktorgami, Kamazgami, Zilgami shaharga tushib chiqadi deb yurmani. Shu yerda bor, o'zimizda sifatli narsani qilib beramiz. Yaxshi narsa bo'ladi, garantiyasiga shaharga tushib chiqadi deb o'tirma, shu yerda o'zimiz qilib beramiz. Yaxshi narsani qilib beramiz og'asi. Kimga shunaqa kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. 93lik 366 4 0, 90lik 596 4 8. Majidxon, hammaga salom deb qo'ying yangi ishxonadagilarga. Omad, hammamizga bosaveramiz. Gaz.